funksiyalar bilan ishlash mavzusini o'rganishni davom etamiz bo'lajak dasturchilar ushbu i̇şte videoda siz bilan funsiyaga oid sodda masalalar bo'limidan ba'zi masalalar bilan bila tanishib chiqamiz fa simple o'n uch masalasiga qaran abs sonlari kamayish tarkibida joylashtiruvchi sortdek funksiyani hosil qiling ya'ni abs sonlar qiymati shunday almashtiringki natijada ani qiymati eng kattasi ning yeah. qiymati eng kichigi bo'lsin tushunarli a b sni ixtiyoriy jo'natsak ixtiyoriy a b s sonlari uchun sortde funksiyasidan foydalangandan keyin a eng kattasi s eng kichigi bu o'rtada bo'lib qolishligi bizdan talab qilinyapti Xo'p, bu misolni qanday ishlashimiz mumkin ekan mana shuni ko'ramiz hozir bu mana sizda examples bo'limida masalalar bo'limida berilgan shuni qisqacha tahlil qilamiz mana void toifasida sort sortd funksiyasi prototipi keltirilgan bu yerda mana uchta int ko'rsatkich butun toifadagi ko'rsatkich keltirilgan mana bu yerda asosiy funksiyamizda a b s va hokazoda kiritilgan misolning shartiga binoan va funksiyaga murojaat biz bularni bilamiz oldingi masallarda ham funksiyaga murojaat a ni adresi a birni b birni va s birni biz dastlab programmani to'g'ri ishlayotganligini tekshirdik keyin funksiyani o'zi bilan tanishib chiqamiz misol uchun bir yetti to'rt ikki besh o'n sakkiz mana bir yetti to'rt ekan mana a eng birinchi chiqarilgani mana manaabir kattasi o'rtachasi kichigi va hokazo ya'ni programma to'g'ri ishlayapti programma to'g'ri ishlayapti ho'p endi asosiy funksiyamizni o'rganishni boshlaymiz qaranglar sortdek uch a b s ko'rsatkichlarni qabul qilib olarkan demak a va b ning kattasini aga olamiz mana biz murojaat qilganimizda mana sortdek soruchga a b s shaklida bergan xuddi shu tartibda qabul qilib olindi ko'rsatkichlar demak a va b ning qiymatidan kattasini aga beramiz kichkinasini b ga beramiz mana bu yerda almashtirish amalga oshirilyapti buni shart mavzusidan biz yaxshi bilamiz demak a va bning kattasi ada kichkinasi bda endi a va vasi kattasini aga olamiz ada kattasi sda kichigi bo'ldi demak ada uchala sonning ham kattasi hosil bo'ldi bda esa b va sda kichkinasi shuning uchun endi s va b ni solishtirib kattasini b ga olamiz bu ko'rsatkich orqali amalga oshirilayotgani uchun to'g'ridan to'g'ri doğru, o'sha o'zgaruvchilar saqlanib turgan kompyuter xotirasiga yoziladi ya'ni mana shu yerda a ga b ni o'zlashtirgan paytimizda mana qiymat to'g'ridan to'g'ri a o'zgaruvchisining xotira adresida bo'ladi tushunarli bu asosiy shartni biz bilamiz ko'rsatkichni qabul qilib olishni o'rgandik oldingi videolarda ushbu tartibda to'g'ridan doğru, to'g'ri kompyuter xotirasida mana a ni qiymatini berib ooganmiz xotira adresini va ani qiymati mana o'zgarishligini ko'rdik yana misolni bir marta ishga tushirib ko'rishimiz mumkin beshikki yetti olti mana programma to'g'ri ishlayapti tushunarlia bu qanaqa tartibda amalga oshirish mumkin ekanligi bu yerda faqat oddiy almashtirish amalga oshiriladi buni hozir pauzani bosgan holatda ko'rib ko'rishingiz mumkin yoki masallar bo'limidan ko'rib olishingiz ham mumkin bo'ladi ikkinchi masalamiz elliginchi masalanioga harakat qilamiz f time to hash m s funksiyasini hosil qiling funksiya berilgan t sekundni h soat m minut s sekundlarga ajratsin tushunarlimi biz sekundni funksiyaga jo'natamiz uni soat minut sekundlarga ajratish kerak bo'lar ekan va uchta son uchun sekund uchun shuni chiqarish kerak e masalan tga to'rt yuz bersak natija sifatida mana soat minut sekund chiqarilishi kerak ekan hop mana buni ham masallar bo'limda berilgan hozir tayyor holatda sizga ko'rsatib o'taman ho'p mana biz formatlab chiqarishlik uchun yoman ip o kerak bo'larkan sarlavha fayni programmamizga mana funksiya prototipini voy e'lon qilganmiz int biz qabul qilib olishimiz kerak bo'lgan sekund va uchta ko'rsatkich parametrr mana biz dastlab funksiyani yaxshilab tushunib olaylik time ni mana bizga keldi mana bu soat minut sekundda mana shu yerda murojaat qilganmizda mos ravishda murojaat qilganmiz mana sekundni jo'natdik soat so, minut sekund xo'p funsiyamizga qaytamiz mana soatni aniqlashlik uchun biz uni 3600 ga bo'lishligimiz kifoya qiladi buni bilasiz minutni aniqlash uchun jami sekunddan soat uchun ketgan sekundlarni ayirib tashab 60 ga bo'lsak minut kelib chiqadi sekund sekund ham xuddi shunaqa ya'ni xo'p, jami sekundlar sonidan soat uchun ketgan sekunddan ayirib tashlaymiz va undan ham minutlar uchun ketgan sekundlarni ayirib tashlasak bizda oxirida qolgan sekundlar chiqadi tushunarlia funksiyamiz bo'ldi mana ko'rsatkichi o'zlashtirilayotganligi uchun to'g'ridan to'g'ri mana shu o'zgaruvchilaraqiatsaqlanib qoladi sizga notanish bo'layotgan narsa bu yerda set fill, nol va set va set fi to'ldiradi nol bilan set seti ikkita xonagacha mana o'zgaruvchi xashni ikkita nuqta bilan mana programmani ishga tushirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi mana to'rt yuz kiritadigan bo'lsak mana misolni shartidagidek to'rt yuz sekundimiz olti minut qirq sekund ekan va hokazo boshqa qiymatlarni ham kiritishimiz mumkin bo'ladi misol uchun sakson olti ming to'rt yuz mana to'rt son sakson olti ming to'rt yuz bo'ladi tushunarli yoki boshqa qiymat ham kiritishimiz mumkin sakson uch ming ikki yuz mana bizda yigirma uch soat olti minut qirq bir sekund va hokazo programma ishlayapti boyagi nol bilan to'ldirishliknni ham tushunib oldingiz a mana hozir qaytadan o'sha nol bilan to'ldirishlik uchun kelaylik mana bir yuz ikki mana nol bilan to'ldilyapti nol bir bilan to'ltilyapti bu fil orqali sen fil bilan bo'lyapti ya'ni to'lmay qolgan o'rinlarida nol bilan to'ldiriladi to'ldiriladiv kengligi esa ikki xona aniqlikda ekan siz bu funksiyalarni mana exzamples bo'limida masalalar bilan ishlayotganingizda sizga notanish bo'lgan funksiya uchrasa Yok birinchidan yoki bo'lmasam o'zi eng birinchi qaraydigan joyingiz mana sarlavha fayli e'lon qilingan bo'lsa nima qilishlik kerak bo'ladi o'shanga doir qaysi funksiyadan foydalangan bo'lsa shuni o'rganishingiz kerak bo'ladi birinchi o'rinda siz programmani siz o'rganayotgan programma tushunib olishdan oldin bu qanday bo'ladi hop man sizga bergan video kurs tarkibida c dot com ya'ni ctochka com faylini e, saytini nusxalangan varianti ham berilgan o'sha yerdan o'rganishingiz kerak bo'ladi chunki bitta video kursni o'zida barcha funksiyalarni o'rganib chiqishning imkoniyati yo'q ba'zi bir funksiyalarni shu yoqdan o'rganishimiz kerak bo'ladi mana hop demak aytaylik siz mana shunaqa qandaydir bir yooman ipni ko'rdik va set fiel set wi degan funksiyalarni ko'rdikmi demak ushbu sandaa faylga kirishingiz kerak bo'ladi reference bu yerdan topishingiz kerak bo'ladi yoman ip hop bizda qayerda joylashgan mana bizda oman ip mana shu yerda joylashgan yani ekan shu tarkibga kiramiz va bizga o'zimizga kerak bo'lgan funksiyani qidirib kerak bo'ladi nima ishlatilgandi bizda mana setfi ochib o'rganib chiqishimiz mumkin bo'ladi mana setfinni ko'rasiz mana shu yerda misol keltirilgan nima natija chiqishligi ham xuddi shunaqa nima chiqishligi ko'tiio'ilga xuddi shu tartibda sizga notanish bo'lgan funksiyalar uchrasa programma sda oldin o'sha funksiyani imkoniyati bilan tanishib chiqishingiz kerak bo'ladi tushunarlia demak shu tartibda siz funksiyalarga doir qolgan masalalarni ham o'rganib chiqing keyingi videolarda uchrashguncha